Doston mebel fabrikasidan yangi mahsulotlar mana. Bu kravatlari, orqadagi kompyuter stoli, tumbuchkasi, g'aladonlik komodi. Mana ko'rib turganingiz kompyuter stoli. Bu tarafda knijniy polkasi mana. Knijniylari. 4 qanotli shkafi, high-tech usuldagi. Ikki chekkada kiyim taxlaydi va o'rtada kiyim iladi, ilgich. Yangi modelimiz mana. Murojaat uchun telefonlar 97 964 25 35. Barcha do'kondorlarni hamkorlikka chorlaymiz. Doston mebel fabrikasi.